Hammaga salom, sizlar bilan Bekxan o'rtoqlar GTB Sherpur Rocker serveri yo'qish kelibsizlar. O'rtoqlar, bugungi video informatsionniy bo'ladi. Kimda kim bizlar bilan o'ynamoqchi bo'lsa, GTB Sherpur Rocker serveriga kirish kerak bo'ladi bu videoni ko'rgandan keyin. Chunki bugun ajoyib bir video bo'ladi. Bugungi videoda men sizlarga 6 ta o'qituvchini o'rgataman. Nima vazifalar qiladi, nima zadaniyalar qiladi, hammasini sizlarga egzaminlarigacha qilib ko'rsatib beraman va sizlarga shu o'yindagilarga, asosiy o'yin o'ynayotganlarga, bizlar bilan birga o'ynayotganlarga qiyin bo'lmasligi uchun hamma egzaminlarni ko'rsatib, zadaniyalarni qanaqa qilinishini ko'rsatib, sizlarga tushuntirib beraman va qolgan informatsiya, kerak informatsiyalarni kelib bizning Discordimizdan olasizlar. Va biz bilan o'ynaganlik esa GTB Sherpur Rocker serveriga kiringlar. Kirganingizda obязательно menyu personaj yoki iPhone tugmasini bosib, promokod degan joyiga bekitib yozib, xalavni busta olinglar va kirganingizda obязательно biz bilan Discordda bog'laninglar. Biz sizlarga yordam beramiz. Bo'lmasa qani cho'zib o'tirmaymiz-da, videoni boshlaymiz. Bugun 6 ta o'qituvchi bo'ladi. 6 ta o'qituvchining vazifasini men sizlarga ko'rsataman. Qani boshladik. Fizkultura o'qituvchisi. Fizkultura o'qituvchisi kartani ochgan yilida mana bu yerda joylashgan. Qo'ysamiz. Mana bu yerda joylashgan. Mana shu yerga kelasizlar, yigina qo'ysam bosasizlar. Fitness. Fitness bu birinchisi borib любой sport zalda 10 ta prosha kachkasini qilasizlar. Sportivniy igri. Mana hozir birinchi fitness olamiz. 10 marta hozir anaqaga jo'natish kerak bizdan. Ha, mana 10 marta hozir men tortirishim kerak turnirda yoki ikkinchisida. Ikkinchisi sportivniy igri. Bu borib basketbol, futbol, shunga o'xshagan narsalarni otish kerak bo'ladi. Bu ham juda ham oson, uni ham ko'rsatamiz. Chileks bigish, mana bu yangi qo'shilgan narsa. Asam otvorsin, chiqarib yorsin mana. Keyingisi o'rtoqlar mana mana bu krukka kirasizlar. O'sha yerda yozib qo'ygan. Va tezda yugurib borib, mana bunda tushkaga kelasizlar. Mana tushkaga kelgandan keyin sizlarga vazifa beradi. Yoga. Uni bosasizlar. Yogi bilan shug'ullanib, seni bosib admin qilib, yana keyingisiga borib, tez-tez davom ettirasizlar mana. Yutgan odamga 20 ta, yutqizganga 10 ta beradi. Shuning uchun ja unaqa katta razinsasi yo'q. Ketdi kengizadan. Ya, kengizadan yega borishdan oldin mana oldiga qaytib kelamiz. Sovg'alarimizni olamiz. Mana 10 ta 20 ta kolokolchik bo'ldi o'zi. Bu 40 ta beradi, vobshe. Davom etib qo'yaman. Vobshe, bitta fitness qoldi. O'rtoqlar, hozir mana ikkinchisi, menga 5 ta basketbol berdi. 5 ta basketbol o'ynaganda-da o'sha koptoyni o'sha setkaga 5 marta tushirishim kerak. Buni o'rniga sizlarga futbol berishi mumkin, kopto tepishi mumkin yoki tennis. Menga basketbol berdi. Agar sizlar basketbol qidirsangiz, sizlarga eng zo'r joy mana bitta bo'ladi. Lekin bu yerda kartada belgilanmagan, lekin mana shu uyga kelsangiz basketbol bor. Tez qilib tashlaysizlar. Boshqa joylarda chunki odam ko'p bo'ladi, sizlarga qildirgani bermaydi, basketbol zadaniyani bajargani bermaydi. Men fitnessga ham yetib keldi o'rtoqlar, bunaqa fitness joylar kartada adashmasam 3 ta joyda bor. Mana birinchisi bu birinchisi mana bunisi men turganim, ikkinchisi va undan tashqari yana uchinchisi ham bor. Uchinchisi qayerda edi mana bu yerda. Mana mashq xohlaganlardan bittasiga borsangiz bo'ladi. Eng arzoni ham yo'qda $100 shunaqa. Mana ikkinchisi 250 va 500 bot $750 to'lanadi. Kiramiz.
bilet. İyi. 5'te 10 Mart'ta tortla. Maşa yani toş kotaramız. Hop, mana o'rtoqlar fitness yana qilib keldi endi topshiramizni. Ajoyib. Shuna qilib o'rtoqlar, bu yerdan yo 30 ta yoki 40 ta kalkulyator tersak bo'ladi. Ekzamen topshirganim kartani mana bu joyga kelasizlar. Mana Navoda agar bu kattaligini topmoqchi bo'lsanglar, mana tugib borasiz, bosib menga personajga kirasizlar, zadaniyaga kirganingizda o'sha yerda kuriti pedal degani bor, mana shu yerda tochkana kartani bosib, mana mana shudan karta beradi. Qani endi ekzamen topshiramiz. Mana o'rtoqlar informatika darsiga yetib keldik. Bizani keyingi o'qituvchimiz mana informatika. Bu o'qituvchi mana bu yerda joylashgan. Visual Studio tepasida kompyuter rasmini qo'yib qo'ygan. Mana shu yerga kelasizlar va mana shu yerda mana bu uchinchi informatika o'qituvchi turgan bo'ladi. J'ni bosasizlar. Bu yerda birinchisi Vizlamovich. Buni ham obязательно borib ko'rsataman. Vizlamovich. Boramiz, bizaga joy beradi. Onu kızıl kamp sarı toşka çıktı hazır var kurtarmış. Kendisi remont avtomata su idişi yani napitkanı idişini tutatamızı bir an şey olsun. Tortuncisi analiz logov bu en kıyınlardan bittesi ortalı indi bu boşu da en kıyın buluşu mümkün. No güdeyem o son birlerden bittesi hazır şuntur veremem. Bu da sizlar 0 dan 9 gacha bo'lgan sonni terib chiqishingizlar kerak. 4 ta katta bo'ladi. 4 ta kartaning birontasida ham bir-biriga o'xshash sifrlar bo'lish kerak emas. Hozir sizlarga shuni ko'rsataman. 235 bizda 2 3 5 bor. Endi bu yerdan 97. Spektrator. Va bunu koysam bu miydi? Çünkü 152 var. 106. 106 yok. Demek 2, 3, 4. 5 var. 6. 7, 8, 9. Bu oldu orta. Olu bana karayla. O şey bana basam. Ben de 0'dan 9 geçen bugün sonra yığıladı. Bana bu oldu. Gördüğüyle. Bu oldu bana. Ve şimdi King'i zaten yalanı qilgani boramizda va buni egzamini bor, hozirlarga egzaminni ham ko'rsataman. 3 ta akkauntimdan 5 oldim. Dash bezda ekan, mana qo'llarim qaltirab, meshki ikkisidan o'tib ham ketib bosdim. Так, учитель информатики отправилась вместо тебя поезжать. Ане, картана вообще. О, mana yo'qoldi-ku, hay. Katta tari, ana sariq kompyuter turibdi, ko'rdingizmi, bank oldida. Davayvi, o'rikdi. Ekran qotib qoldi, qarang. Qizil rana tepasida sariq kompyuter turibdi, o'sha yerga borasiz. Qomat bo'lsin, qomat bo'lsin. Bo'ldi, bo'ldi. Go, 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 go. Kimchi? Bitki, davay, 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 keyingi zadaniyaga yetib keldik. O'rtoqlar, biz bu yerda vizlamovich qilishimiz kerak bo'ladi. O'sha yerda bergan zadaniyasini mana bunaqa joy kartada mana bunaqa kompyuter rasmi chiqib qolgan bo'ladi. O'sha yerga kelasizlar-da, mashinadan tushish shart emas. Mana bosib noutbukka kirasizlar. Noutbukka kirganingizda bu slishkim daleko deyapti. Demak, ozgina orqaroqqa. Uzr. Ozgina orqaroqqa. Anamut kekena. Oy, apta zabor bor edi. Mana bosamiz. Notebook mana ochildi. Mo kompyuterga kiramiz. Telefon. Telefon kirganingizdan keyin mana qo'l rasmini bosasizlar. Mishkani chap tarafi bilan mana bu hammasini ushlaysizlar. T A
Akşam madem i t a v i a m bo'ldi mana o'rtoqlar shu bilan bunisi ham tugaydi. Avtomatda tuzatishimiz kerak. Kartada mana qizil joy paydo bo'ladi. Qizil tochka paydo bo'ladi. Sizlarda boshqa joyda paydo bo'lishi mumkin. Hozircha menda shu yerda. Mana mana shu qizil tochkaga kelasizlar. Qizil tochkaga kelganingizdan keyin faqat nastroyingiz yaxshi bo'lish kerak. Yo'masam tuzata olmay qolasizlar. I yerni ko'rib oldingmi? Uzr kechirasizlar. Hozir yer ko'rishga ham boramiz hozir. Bo'p, mana avtomat turibdi. Mana avtomatni oldiga kelasizlar. De. Yerni bosasizlar. Faqat nastroyingiz yaxshi bo'lish kerak. Agar nastroyingiz yo'q bo'lsa, qila olmaydi. Mana mashinani kutib turasizlar. Bu mashina bo'lgandan keyin bo'ldi, hamma zadaniyalarimiz tugaydi. Keyin o'qituvchiga borib hamma sovg'alarni olamiz. O'rtoqlar bizani keyingi o'qituvchimiz mana mehnat o'qituvchisi, 3 yil truda mehnat o'qituvchisi bu kartani mana bu yerda joylashgan 1-chi apartamentda oldida. Shundan ham avtosalonni tegida mana mashina joylashgan. Shuni oldiga kelasizlar. Bu ham sizlarga zadaniyalar beradi, bitta ekzameni bor. Ekzamindan o'tamiz. Hozir birinchi bo'lib, ekzaminda 12 ta stek tayyorlashimiz kerak ekan. Qani, birinchi bo'lib siz ekzamindan o'tamiz. Qani qila olamanmi? Yo'q. Bu yerda 12 ta stek tayyorlashimiz kerak. 3 yo 4 yo 5 minut ichida. Har bittasi mana 30 sekundda ana qilish kerak ekan. Aylantirib turish kerak ekan. 45 sekunddan oshib ketmasligi kerak ekan har bittasi. Qani qilib ko'ramiz, o'xshaydimi yo'qmi? Mana bizga 5 minut vaqt berdi. Steak oldim. Qo'ydim. Birinchisi bo'ldi. Ikkinchisi qoldim. Ekzamen topshirib bo'lganingizdan keyin yana o'qituvchini oldiga qaytib kelasizlar. O'qituvchini oldiga qaytib kelganingizda u sizlarga 3 ta zadaniya beradi. Bu yerda общий 30 ta kolokolchik ishlasa bo'ladi. Birinchisi готовность. Sizlar ovqat pishirib kelishingiz kerak. Bizning Discordimizga kirsangizlar hammasi bor, qanaqa ovqat pishirib kelishingiz. Ikkinchisi fermaga boramiz. Fermada bizga apelsin yoki sigir sog'ish shunaqa narsa beradi. Hozir ko'ramiz, menga nima berar ekan. Apelsin, sigir sog'ish yoki karomeki shunga o'xshagan narsalar beradi. I dastavka. Dastavka mana shu yetilgan tochkaga borib 24 7 mana 15 ga o'g'ir berishimiz kerak. U juda ham oson. Mana fermaga yetib keldik. Ferma kartani tepa qismida joylashgan. Mana F deb yozib qo'ygan. Mana mana shu yerga kelib ishga kirasizlar. Начинать работу. Kirishinglar bilan to'ringizdan apelsin chiqib keladi. Shu yerga borib hozir biz 3 ta apelsin teramiz. Nodir. Mana bitta yashay olamiz. Ye. Yashini olib endi ketdi. Apelsinga boramiz. Hop, mana. Birinchi bo'ldi, endi bu yerga tushamiz. Menyuni bosib, переместить к лестнице qilamiz. Keyingi zadaniyasi o'rtoqlar mana sizlarga bunaqa sariq joyga jo'natadi. Mana shunda sariqqa kelishi bilan sutni olding, olib borib tashla deydi. Bizaga har xil sonni aytadi. Hozir magazin 24 7 ni aytadi. Menga 15 ga borib tashla dedi. Bu sizlarga 17, 18 boshqasiga yetishi mumkin. Uni topishimda bosasizlar. Menga 15 kerak mana. Ham 10 tarafda mana ko'rsatyapti 15. Mana shu 15 ga olib borib beraman. De, keyin borib kolokolchiklarni olaman. Hop, o'rtoqlar, mana biz tarix o'qituvchisiga yetib keldik. Tarix o'qituvchisi kartada
Salte paradı, Sandy Shores'ta bana H degen joyda joylashgan. Ve bunge kelamız, evet oqituvchi turgan bo'ladi, tarix oqituvchisi. Yana bosamız, arxeologiya. Arxeologiyadan men qisqacha tushuntirib bersam sizlarga, yerdan narsa qidirib topamiz, uni ham obligatsiyada borib ko'rsataman, balki ko'rsatgandirman ham. Keyingi zadaniyada biz aniqda zbor uchastnik bo'ladi, kirib otishamiz. Uni ham menimcha bilsangiz kerak. Undan keyingisi, oxirgisi joyga topib rasmga olib kelish kerak. Ularni ham qilamiz. Obshi ko'pi bilan bu yerdan 40 ta Yo, uzr kechirasizlar. 50 ta kolokolchik tersa bo'ladi, kamida 30 ta. Hozir biz qanday zadaniyalarni qilamiz? Keyingi zadaniyasi o'rtoqlar, mana mamlaqa kartada joy belgilaydi, o'zi sizlarga belgilab beradi, mana mana shu yoqqa kelib, yerdan narsa qidirib topasizlar. Uning uchun sizlarga metal iskatel kerak bo'ladi. Metal iskatelni mana mana bittadan olasizlar. Mana shu yerdan metal iskatel olasizlar va mana Sandy Shores'dan mana bittadan lopatka olasizlar. Kelib va qidirishni boshlaysizlar. Uyni bosib, mishkani o'ng tarafini bosasizlar. Bunda ham nastroyingizlar 30 dan baland bo'lish kerak, yo'qsa lapatka sinib qoladi. Mana qidirasizlar, o'zi chiqib keladi hozir mana yonishni boshladi, ko'rasizlar. Qizil bo'lib o'zi to'xtaydi. Mana mana shunda to'xtaydi. Keyin lapatkani bosasizlar. Ha, qo'lab olib o'qituvchiga o'rib topshirasizlar. Keyingi zadaniyasi buni sizlarga har xil joylar beradi. Har xil narsalar rasmini olib keladi. U lekin sizlarga kartada ko'rsatib bermaydi, lekin Discordga kirsanglar, Discordda biz hammasini qo'yib qo'yganmiz. Nima qattaligini menga mana bu tennisnikopda o'tadigan mashinaning rasmini olib kelgin degan. Telefonni ochamiz, fotoapparat rasmiga kirib turib enterni bosamiz. Bo'ldi. Zadaniya bo'ldi mana bu yerni. Ko'chitilada o'qituvchining oldiga qaytib borib sovg'alarni olamiz. Va shu bilan keyingisi tarix o'qituvchisini ekzameni hamma savollarining javobi u ham Discordda bor. Bemalol o'sha yerdan ekzamenga javoblarni olsanglar bo'ladi. Undan hozir borib unda shu bilan tarix tugadi. Kolokolchiklarni olib keyingi o'qituvchiga boramiz. Xo'p, o'rtoqlar mana keyingi o'qituvchimiz degan yetib keldik. Keyingi o'qituvchimiz kimyo o'qituvchisi. Bu kartada mana bu joyda joylashgan, anaqa butilkali o'zini kimyikli ishlatadigan. Bunda ham o'zini zadaniyalari bor. Birinchi zadaniyasi zbor formula. Formula yig'ishimiz kerak. Bu formula qanaqa yig'iladi? Hozir sizlarga uni ham ko'rsataman. Hozir ko'rgan zadaniyani olib, birinchisiga formula yig'amiz, ikkinchisiga analiz vodu bizga suv ko'rsatadi. O'sha yerdan borib suvdan obrazets olib kelishimiz kerak. Keyingisi mana olov yoqib qo'ygan, endi to'g'ri ulgurmadim. O'sha anaqasi bir nimadir narsasi buzilib qolgan, shuni tuzatib ber deydi. Uni ham hozir borib qilamiz. Keyin buni ekzameni bor. Ekzameni ham javob olmas lekin. Nu, ko'ramiz nima bo'lar ekan. Unda birinchi bo'lib formula yig'amiz. Formula yig'ish uchun mana mabda turibdi, mana mana bitta yana 6 ta qizil va bitta siyni kerak deydi. A bizaga qizil olib kelgin degan. Hozir borib sizlar bilan qizil olib kelamiz. Mana shu formula bir marta bo'lsa ham, mana shu tashlaganinglarda bitta donasi bo'lsa ham o'xshasa, bo'ldi, sizlarga 30 ta kolokolchik beradi. Agar bittasi ham o'xshamasa, sizlarga 10 ta kolokolchik beradi. Qo'ng'iroqcha. Xo'p, qani, oldik qizilni. Olib borib tashlaymiz. Olib borib tashlash hech narsa shart emas. Yoniga borsanglar bo'ldi, olib borib tashlanadi. Agar sizlarning rangingiz to'lib qolgan bo'lsa, mana bizib qo'yishdi, mana otib yuboraman, kesal, okesel otib yuboradi. Hech narsa qilmaydi. Shuna qilib formula yig'iladi. Xo'p, o'rtoqlar, keyingisi
Keyingi vazifa olovni to'g'rilash kerak bo'lgan o'sha formulaga to'g'ri kelib bo'lsa kerak. Uzoqqa ketmaysizlar, mana shundan yana uni orqaga to'g'riga yugurib kelsanglar, mana shu yerda turibdi. Mana chiqasizlar mana. Bu yerda faqat A bilan D bostiriladi. AD tez. Men ADD faqat yashildan chiqib ketib qolish kerak emas, tushib ketib qolish kerak emas. Mana shu yashilni ADN bosib ushlab turishingiz kerak. Hozir ko'rasizlar, to'lyapti shu o'ng taraf ko'rayotgan bo'lsangiz, faqat yashildan o'tib ketish kerak emas, qizilga, ko'kka o'tib ketish kerak emas. Mana shu o'rtada ushlash kerak. Bo'ldi mana. Endi o'qituvchiga borib topshiraman. Kimyo darsini keyingi vazifasi suvdan abraziz olib keladigan. Suvdan abraziz olib kelganda o'ng tarafda ekranda ko'rgan bo'lsangiz, vazmitsi abraziz vodu iz reka Zankudo. Zankudo bu armiyantigi for Zankudo. Mana mashdi. Endi sizlarga boshqa joy yetishi mumkin. Qayta aytgan bo'lsa, qaysi joy yetgan bo'lsa, biz hammasini anaqa aytdi. Discordimizda bor u ham har xil joy yetishi mumkin sizlarga. Gorichilya deyishi mumkin yoki mana Tixiy okean shu mashtaqa joylarni yetishi mumkin. O'shanda sizlar bemalol Discorddan qarab borib olasizlar. Uy suvni oldiga borib, просто M'ni bosasizlar. Взять образец воду. Вот это не твой воду, а вот маленький мазак. Zankudo demak boshqa yer ekan. Hozir qani uni Zankudodan topib boramiz. O'rtoqlar mana sal noto'g'ri o'qigan ekanman, endi ko'rdinglar, rus tilini shuning uchun baribir o'rganish kerak edi. Reka degan ekan, men dengizga boraman. Mana men bitta ekan bu anaqa For Zankudoni rekasi arig'i, uni mashdan suv olishimiz kerak ekan, qani. Abraziz vodu mana. Hisobladim, vermitsika uchitelyu. Bo'ldi, bu o'qituvchini ham borib kimyo darsini ham bugungi sinib tugatamiz. Kimiz? Yerot. Bochdik birdiga. Bo, ketdi, yugurib, yugurib. Ye, qaytamiz. Ketdi. Peru. Ketdi, yugurib. Ol, ketdi. Yur. Misha. Boshidik. Ol, ketdi. Yo, to'xta bosh qoldi. Ketdi. Voy, yugur. Yugur. Magi. Ketdi. Boshin ol, ketdi. Oxirigi. Oxir. Pat. Git. Va oxirgi o'qituvchimiz bugun biologiya. Biologiya o'qituvchisi bo'ladi. Hali men o'zim ham kirib ko'rganim yo'q. Birinchisi Svor gerbariya. Ya bunga qarochi gul olib kelib berasizlar. Faqat bitta no tarafi bor. Bu gulni bitta no tarafi. Bu gulni qurigani kerak bo'ladi. Bu gulni mana ham bitta Secret Shop'da sotadi. Mana ham bitta Secret Shop'da sotadi. Bu anaqani o'zi NPC ni o'zi mana ham bitta joylashgan Sandy Shorts'da.
Fakat mesela gülü kurulgan ki o işletilmedi. Gül 3 gün yok ki 4 günde adaşmasam kuruydu. Anakını bilmiyim ha. Bolle'den bile olası da 3 gün 4 günde kuruydu. Lekin mesela bu kimden sotosayla boladı. Hazır onu yapalımız. Hazır ikinci zaten yani kuramız. İkincisi. Fotohota. Fotohota? Nima fotohota? Bu o'tgan yildagi animanimchi bor rasmga olib kelish kerak bo'lgan joy. Bitta hayvonni beradi, masalan, sfotografirti kurichi их можно найти на фермадан тувуғ расмга олиб келган деди. Хўп. Рацион. Рацион нима бу? Рацион. Поддержать рацион нима эди? Азор тола. Uzun endi bu birinchi martada tamam. Ha, bu ani ovqat yedirishim kerak ekan hayvonlarga. Hayvonlarga ovqat yedirishim kerak ekan. Va hozir hammasini bitta-bitta o'tamiz albatta. Hozir birinchi bo'lib ekzamindan o'tamiz. Ekzaminda o'rtoqlar eng qizig'i kalam ish qidirish kerak. Sizdat ekzamin ketdi. Qidir kalamushchi. Mashta yurib o'rtoqlar 10 ta kalamush topishingiz kerak. Shu yerda kalamush bo'ladi. 10 ta topasizlar. Men bilmadim endi hozir qayerdan topaman. Krisa. Nima derdi? Abbos etarmidi? Abbos Krisa deyishardi. Ne qani qatlada bo'lar ekan? Bu o'tlarni olib tashlamasa topolmayapti-ku. Qani mashta bo'lishi kerak. Mashta musurkalarni oldida bo'ladi, ha, mana bitta. Qani kalamushmi bu? Qani kalamush? O'rtoqlar ish qilib, shu yerda kalamush bo'ladi shu. Kalamushni 10 daqiqaning ichida 10 ta kalamush topishingiz kerak bo'ladi. Hop, o'rtoqlar, mana yana bitta zadaniyasi. Sizlarga har xil hayvonlarni rasmga olib ketdi, qattaligini, qatta borligini aytib qo'yadi. O'shanda sizlar bemalol bizdan Discordga kirib, o'sha hayvonlar qattaligini ko'rib olsanglar bo'ladi. Tovuq mana fermalar atrofida bo'ladi dedi, mana. Men tovuqni topdim. Tovuq qani? Tovuq qochib ketdi. Tovuq qani o'rtoqlar? Tovuq qochib ketdi. Tuğuk kanı? Tuğuk'u topuşu arıyla bence. Ortağla benim ya kaçıp gitti bu. Bunda kılamız, bunda bir kutamız. Daha kılıp tuğuk resim yollamız. Верните к учителю. Xullas mana mana shunaqa qilib rasmga olib ketasizlar. Ketdi qaytib boramiz oldiga. O'rtoqlar, mana keyingi zadaniyasi. Mana bitta hayvonlar bor, shundan mana. Buni yonida. Biologiya o'qituvchisi yonida. Sizlarga hayvonga ovqat ber deydi. Manbi mana. Manda birinchisi banan olamiz. Bu bananni kim yedi? Bananlar bilasizmi, maymun yedi. Maymunga qarab g'ni bosamiz. Va ana qaba hisoblandi mana. Ko'rdinglarmi? Endi keyingisi.
Yem, yem mi kim yiydi? Yem mi? Yem mi? Biz içinde sigir yiydi. Ve şu tariqa qaytarib 10 ta hayvonni ovqatlantirasizlar. Hop, o'rtoqlar, buni ham ko'rsatib o'tib ketaman, chunki har xil hayvonga nima berishligi savol bo'lmasligi uchun birinchisi banan maymunga berdik, go'sh. Mana bu shoqolga berasizlar go'shni, mana maminga. Qopcha bo'ladi, qopdagini to'ng'izga berasizlar, mana bitta to'ng'iz yuribdi. Hop, qani. Voy, bu to'ng'iz ham yuraverar ekan-da, kelib yana bosasizlar. Bo'ldi, mana to'ng'izga ham berildi. Rosa hamma hayvonni ko'rsatib ketyapman menda sizlarga. Buni to'ng'iz yedi. Yana banan. Bananni yana maymunga beramiz. Maymun. Maymun ham qochib ketaverar ekan. Voy maymun. Vay maymun. Vay. Maymunu tutamayam orta. Tokta. Vay nihayet maymun giyen birildi indi. Neşte kaldı yani? 5 ta hayvan kaldı. Azımınıyım halkalamız. Yani sigir giyen. Ol. O'rtoqlar klaviaturani sal yaxshi ishlamayapti. Chotda yangi klaviatura olish kerak. Klaviaturani tomi ketyapti. Qani, qani, qani. Sigir. O'g'li. Ya yugurmi. Hop, mana bunga ham berildi. Keyingisi o't. O'tni kimga beramiz? Hop, o'tni kimga beramiz? Albatta kiyikka beramiz. Mana bo'ldi, mana kiyikka o'tni berdik. Keyingisi yana sigirga. Chetki sigir, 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 sigir. Chiq. Voy, mana g'ini chiqmas. G'ini chiqmasligini. Mana berdi, yana 2 ta qoldi. Keyingi ovqat. Hop, nima bu? Kichkina kosachada nima turibdi? Bu anaqaga beriladi. Bu kuchuk ovqati bu. Itga berasizlar buni. Bu küçüğün avukatı bu küçüğünün idiştigi. Yani ahirgisi kaldık, hani ahirgisi yine avukat vererken. Allah'ım kötü tutmadım. Bu ne miydi ahirgisi olduğumuz idiştigi? Bitti dağını göğüş. Bu bitti dağını göğüşü kimge veremez? Kim yürüptü hani kimge verilmedi bu? Bitti dona göç kimge verilmedi? Benimki ben anaka gibi verilse gerek. Umaga. Ha, umaga verilirken ortalı. Ve uhtuçuge kaytıp borup soğanı, soğanı mı kalakol çıkı olamız. Geldi. Kalakol çıkmana.
10 te berarken, bundan oldingisiga hayvon rasmlab kiyganga 20 ta kolchik beradi. Gulni hozircha menda qurilgan gul yo'q, lekin sizlarga ko'rsatdim, qattan olish kerakligini va ekzamenlarni ham sizlarga ko'rsatdim. Shu bilan o'rtoqlar o'qituvchilar tugadi. Hozircha 6 ta o'qituvchi chiqdi. Keyingi 4 tasini ham chiqishini xohlasanglar kommentariyada yozinglar. Qolgan 4 ta o'qituvchini ham obezatelno chiqaraman. Agar sizlar xohlasanglar. Yozam hammaga xayr sog' salomat bo'linglar. Biz bilan o'ynagidagi ZGT5 Sherpurroq bir serveriga kiringlar, shuna shu yerda kutamiz. Hammaga xayr.